keldingizmi? Necha marta aytdim sizga ichmang deb. O'g'lingiz sizdan o'rnak oladi. Qush uyasida ko'rganini qiladi. Meni bolam menga o'xshab alkash bo'lmaydi. To'g'ri, qush uyasida ko'rganini qiladi, lekin meni bolam qushmas, burgut. Yana ichib keldingizmi? Sizga necha marta aytganman dadasi, ichmang, ichmang deb. O'g'limiz katta bo'lyapti. Ertaga katta bo'lsa sizga o'xshagan alkash bo'ladi. Qush uyasida ko'rganini qiladi dadasi. O'g'limiz hech qachon ichmaydi. Menga o'xshagan alkash bo'lmaydi. Kimgadir aytuvdim-da shu gapni.